Kambag'allikni qisqartirishda o'z tajribasiga ega mamlakatimizda yana bir yaxshi tashabbus. 20 ming tadbirkor 500 ming malakali mutaxassis dasturi amalga oshirilmoqda. Bu bandlikni ta'minlashda samarali yechimgina bo'lib qolmay, tadbirkorlar uchun qator imtiyoz va preferensiyalardan foydalanish imkoniyati. O'zi qanday toifa tadbirkorlar ushbu dastur ishtirokchisiga aylanishi mumkin? Shartlari qanday? Yengilliklar nimalardan iborat? Hozir shu haqda. 20 ming tadbirkor 500 ming malakali mutaxassis. Bu tadbirkorlar uchun keng imkoniyat, kam ta'minlangan oilalarni qo'llab-quvvatlash va yangi ish o'rinlari demakdir. Mol-mulk va yer solig'idan imtiyoz, daromad solig'ining qaytarilishi, 50% ga kamaytirilgan ijtimoiy soliq. 1 yilgacha soliqlarni bo'lib-bo'lib to'lash imkoniyati. Dastur ishtirokchisiga aylangan tadbirkorlarga shu va shu kabi qator yengilliklar beriladi. Dasturda kamida 2 yil faoliyat ko'rsatayotgan va ustav kapitalida davlat ulushi mavjud bo'lmagan tadbirkorlik subyektlari hamkorlik shartnomalari asosida ixtiyoriy ravishda ishtirok etishi mumkin. 2023-2024 yillarda dasturni amalga oshirish uchun jami 1 milliard AQSh dollari miqdorida kredit liniyasi ochiladi. Tadbirkorlar ijtimoiy himoya yagona reyestriga kiritilgan, ya'ni kam ta'minlangan fuqarolarni ishga qabul qilib, mehnatga haq to'lashning eng kam miqdorining bir barobaridan kam bo'lmagan oylik ish haqi to'laganda va ular jami ishchilar sonining kamida 20%ini tashkil qilganda 2025 yil 1 yanvarga qadar mol-mulk va yer solig'idan imtiyozlarga ega bo'ladi. Bundan tashqari oylik ish haqi bo'yicha to'langan daromad solig'i tadbirkorga qaytarib beriladi. Shuningdek, ijtimoiy soliqni 50% ga kamaytirilgan stavkada to'laydi. Yengilliklar faqat bugina emas. Dastur doirasida tadbirkorlarga qo'shilgan qiymat solig'ini va boshqa soliq turlari bo'yicha mavjud ortiqcha to'lov summasini qaytarish bir kun muddatda tezlashtirilgan tartibda amalga oshiriladi. Qo'shilgan qiymat solig'i guvohnomasi bekor qilinmaydi, soliq tekshiruvlari o'tkazilmaydi. Shuningdek, qo'shilgan qiymat solig'i va soliq agentlari sifatida to'lanadigan soliqlardan tashqari barcha soliq to'lovlarini ta'minotsiz va foizsiz 1 yilgacha bo'lib-bo'lib to'lash huquqi beriladi.